Hurmatli obunachilarimiz, navbatdagi tanishtiradigan mashinamiz Gentra mexanika, 2020-yil, чётко свет, metan, yumshoq balon, hamma narsasi bor. Mashinamizni aksiya qo'yib beramiz. Чехол la, кожа чехол la, metallari, hamma narsasi bor. Mashin bir крыло, bir kapotni yuzunda краска si bor. Yumshoq balonlar qo'yilgan mashinamizga. 100 ming пробег yuribdi, klapanlar ham ochilmagan. Mashinamiz mexanik коробка. Mashinamizni Xudo xohlasa 4 million so'm bilan oldindan avtokreditga qo'yib beramiz. Notariusga yillari отдельный bo'ladi. 5 yil mobaynida 3 million 800 dan chiqadi oylik to'lovi. Barter xizmatlari ham bor. Bartera Nexia, Matiz, Damas laringiz bo'lsa, hisoblab olamiz. Naqd pul bo'ladigan bo'lsa, ustida savdo etib, yarashtirib beramiz. Mashinani tannarxi 120 million so'm. Kelaverasizlar. Naqd pula ustida yarashtirib beramiz. Savdo etib. Mashinamiz ideal holatda. Umuman расход yo'q.